Buningizga barimi kitobni. Barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Ekrandagi mana bu iflos bolani ko'rgan, bilgan, taniganlar bo'lsa, iltimos, aloqaga chiqinglar. Bu haromvachcha через Meksika orqali Amerikaga borib olib, 1 so'm, 2 so'm, o'sha umriga ko'rmagan pulni ko'rib, o'zini yo'qotib qo'yib, do'stlar, hozirda o'sha o'zini социальный сеть larida butun musulmonlarni haqorat qilgan holatda Qur'onni oyoq osti qilib, uni, do'stlar, urib, tepib, oxiri unitazlar, ya'ni tualetlarga tashlab, ustidan peshob qilib, bu haromi oxiri yondirdi. Qur'onni yondirgan bu o'zbek yigitini ota onasi ko'rsin, videoni maksimum tarqatinglar. Amerikada yurgan, ko'kragini ko'tarib, "Men musulmonman" deb yurgan aka ukalarga iltimosimiz, men Instagramimda ham, YouTube kanalimda ham buni данный sini topib, sizlarga tashlab beraman. Men efirimda, keyingi efirlarimda, keyingi videolarimda chiqaraman, Instagramda ham, YouTubega ham. Ism, familiya, отчество, qayerda tug'ilgan bu haromini men informatsiya topib beraman sizlarga. Faqat iltimos sizlardan, butun Amerikada yurgan musulmon aka ukalarimiz, o'zbekmisiz, tojikmisiz, qozoqmisiz, turkmanmisiz, qirg'izmisiz, aka ukalar, barchalaringdan iltimos, buni ustidan jinoiy ish ochilib, deportatsiya qildiringlar, deport qildiringlar. Biz musulmonlar, biz o'zbek, tojik, qirg'izlar, O'zbekistonda yurganlar, Tojikistonda yurganlar sizlardan, Amerikada yurgan akalarimizdan talab qilamiz: bu haromini bizlarga topib beringlar va deport qildirib jo'natinglar. Videoni maksimum tarqatinglar, aka ukalar, va marhamat, qilgan ishini ko'ringlar. Onangni sikayni, пидарас ni bolasi kitob bilan musulmonlarni мусор kitobi. Man нахуй, пидарас, man нахуй, man нахуй, man нахуй. Bu itdan bo'lganini bilishimiz kerak, ota onasini bilishimiz kerak kimligini. Meksikadan o'tib Amerikaga borib, bu haromi Qur'onni oyoq osti qilib, qo'pol qilib aytganda, o'zini peshobi bilan unitazlarga tashlab, bu haromi butun musulmonlarni ustidan kulmoqda. Videoni qo'ldan kelgungacha поделиться qilib tarqatinglarki, buni ota onasi ko'rsin. Bu haromini hamma joyga tarqataylik, aka ukalar. O'zlaringga ehtiyot qilinglar, faqat ko'rib qo'ysalaring, urmanglar, so'kmanglar buni. Amerikada yurgan boyvachcha akalarimizdan iltimos, musulmon akalarimizdan iltimos, buni ustidan jinoiy ish ochirib, O'zbekistonga deport qilinglar. Bu kitobni.